qancha ketdi? 17 million so'm sotdi. Barchaga assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Ko'pkari xulosmatlari, otga qiziqadigan akalar, polvon akalar. Xudo xolasa biz Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani Chorshanba bozoriga keldik. Hafta kuniga Chorshanba kuni akalar Chorshanba bozor bekorga nomlanmagan Chorshanba. Chorshanba kuni bo'ladiganligi sabab. Do'stlar, 10-iyul sanasi bilan 2024 10-iyul sanasi bilan biz do'stlarning ahnavozi bilan sizlarga tanishtirib yoritib boramiz. Albatta, qo'llab-quvvatlash maqsadida like, komentar qilib, kanalga obuna, qizil tugmasini bosib qo'ysangiz, agar birinchi chiqarayotgan video sizlarga taqdim etamiz. Qani desa boshladik. Qani buni qancha deyapti? Egarlangan ot. Necha baho qo'yyapti ekan bunga? 50 ming. Bozor nima deyapti? Bozor hali buni so'ragan. Necha yosh ekan? 3 yoshar endi shu. 3 yoshar ekan 50 million so'm baho qo'yilyapti. Bozor hali so'ragani yo'q. Qaysi kanalni ko'ramiz? Bu sportdagi. Hozir hali so'ragani yo'q-a buni. Bozor so'ragani yo'q dedi hali. Polvon aka necha pul ekan bu? Qormang. Sizdan. Necha yosh ekan? 5 yosh. 5 yosh 30 ming bo'ldi. Bozor nima deyapti aka? Anga so'rayapti. 20 million so'rayapti. Bo'ldi, nima qilay? Bo'ldi, bo'ldi. Boqilgani. Lekin akalar. Zo'ragan. Necha pul? 500 500. 500 500. 500 500. 40 million 500 ming zodalar bo'lyapti. 40 million 500 ming so'mga yirilgani yo'q. 40 million 500 real savdo bo'lyapti. Mana. Uchalasi berki. 1.5 2 1 millionda oldi oldi Qirg'izistondan keldi. Qirg'izistondikimi? Naq pul haqqi 41 millionga chiqdi. Ey bunday 41 ga chiqdi. Necha yil? Mana 41 millionga chiqdi. Egarlanganlardan ham oldiga kelib, mana ko'pchilik egarlanganini olgan degan. Ikkala ona bolani. 18.5 million so'mga ona bola sotdi. Inda olib kelgan edi. 18 million 500 ming. 18 million 500 so'da bo'lyapti, yo'q. Buni qancha so'rayapti ekan? Olmaysiz. Sotildi. Nechiga sotildi? Ona bola. Nechinchi to'g'ri? Nechinchi bola ekan? Birinchi. 18 million so'm sotdi. Bola zo'rg'och. Rangini ko'ryapsiz. 18 million so'mga ona bola sotdi. 18.5 million so'm buni sotdi. Bola zo'rg'och. Ha, toy tulpilar. Ketyapsiz aka? Nechi baho qo'yyapsiz? Bozor nima deyapti? 18 million so'm bozor so'rayapti. Aka, 3 yoshar bormi? 7 yosharmi? 7 yosh aka. 7 yosh. Nechtasini savdosi bo'lyapti aka? Qarang. Qancha qilyapti? 9 ming. Bunisini qancha qildi aka? Qaysi? Bunisini. Biyasinikda katta. Voy, toyni qil o'rtasida toy. 9 million so'm. Erkakchani so'rayapti. Voy, zokirdamilar. 9 million so'm. Nima? Bu zamonda avda qilib Bozor qancha qildi? Bilmadim. Men
Qormang. Nechidan so'rayapsiz? Vaalaykum assalom. 11 dan deyamiz, bozor 8 yarimdan so'rayman. Erkakchami emas? Ikkitasi, ya ikkitasi erkak. 8 yarimdan so'rayman. Sakkiz yarim million. Birinchi bo'lim. Sakkiz yarim million so'mdan so'rayapti ekanmi? Mana do'stlar. Ona bolalardan, to'y boblardan. Hasan bu? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz, baxtimiz. Yomon ish qildingiz. Nimaga? Sizga chiqaraman deyurdim-da. Bu mana shunday reklama qilyapsizmi? 4000 ta odam so'ramoqchi bo'lamiz. Ha, endi sizni so'raydi-da. To'y qiladiganlar ko'pda. Oling, oling. Nechta bor bo'lgan, xudo xolasa? 13 ta. Mana 1 2 3 4 5 ta. Akalar, to'y qiladigan akalar, mana diqqatiga. To'y qilaman degan akalarimiz diqqatiga. Ana Hasan bobomiz nomerini qoldiramiz. Hozir 6 ta bor. Endi sotilganlar sotilib ketgan. Biz sal kechikdik endi, vaqtida keldikmi? Lekin gashti bozordamiz. Hasan bo'm pulni sanab olsin-da, hozir narx-navolar bilan bitta tanishib, so'rab o'tamiz. Bu toychoqlar so'rab turaylik. Qancha so'rayapti aka, shu ikkalasi? Buni 12 yarim so'rayapti. Bunisini? Buni 56-57 qilyapti. 56-57 bunisini 2.5 million so'rayapti. 2 million 500 ming so'm. Kichkina so'rayapti. Boy bo, toychalar nechidan so'rayapti? Arzi bozor. Bozor nima dedi? Eng yuqori so'ragan ikkov. 9.5. Ikkov, ha? 9.5. Bittasi irg'ochi, bittasi erkak. Erkagi irg'ochisi. 9.5 million so'm ikkovini so'rayapti. Yaxshimisiz? Reklama. Hasan bu? Hasan bu. Nechidan so'rayapti bozor? Bozor 5 milliondan so'rayapti. 5 million 150 lik dan. 5 million 150 likdan so'rayapti. Berganingiz yo'q. Savdosi bor, kelishtirib beramiz, ha? Ha, bor. Savdosi bor. Nechta bor? Uyda 10 ta bor, 10 ta. Uyda bormi? 10 ta. To'y qiladiganlar kelaversin. To'y qiladiganlar kelaversin, sotamiz, marhamat. Ha. Mana bu to'ylar Jizzax forish to'ylari. Jizzaxda kelgan. Ha. Yaxshi to'ylar. Sog'lom, ishonchli. Mana onasi ham turibdi, mana onasi. Onasimi? Mana qarab turib to'y. Bu yana ham ko'rsating, mana bu yana ham. Ha, onasi ham bor. 10 million bo'lsa sotaman deyapti. 17 million so'rayapti. Ya 17 million baho qo'yyapti. Hasan bo'l, nomeringizni ayting. Shu aytirmang endi, shu to'y qiladigan odamlar olsin. Qara, burun bozorga kelaversin shu yerga. Shu yerdan olib ketaversin. Yo'q, uydan olib ketsin, uydan. Endi ko'pchilikda ishi bor. 93lik, 665, 63, 77. 63, 77. Ko'pkorga tashlanadigan, beshik to'ylariga tashlanadigan to'ylar, o'sadigan, mol qilsa bo'ladigan Jizzax forish to'ylari. Ana Hasan bobomizga aytamiz, raqamlar bor, lakasa tashlab beradi, uyiga kelib olib ketaveradi. Hasan bo'l, farqi yo'q, farqi yo'q. Bozorga kelsa ham farqi yo'q. Mayli, rahmat sizga. Hozir mana 6tasi qoldi, 10ta uyiga turibdi shunaqa to'ylarda. 6tasi qoldi, 10ta yana uyda bor, 16ta degan gap hozir. Mayli, rahmat sizga. Ana ona bola ot. Katta bor. Tuyoqlari o'sib ketgan ekan. Beraman. 100 million, 6 millionga berib. Endi 20. Endi 19. Bo'ldi, deyapman. 10. 19 million so'mga yo'q akalar. Toy. Bolasi erkakchi. 19 millionmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, xormang? Nech so'rayapti? 17 million. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz. 17 million so'rayapti. Akalar, mana ot bozorini qo'ldan kelgancha oldik. Arnavolar bilan tanishtirdik. Endi albatta qo'llab tursangiz bo'ldi, xudo xolosa. Keyingi haftalar ham videosini chiqarib harakatda bo'lamiz. Ana bozor. Navoz bozor, qo'y bozor, Qashqadaryoni bozorini ko'raman deganlar bo'ladigan bo'lsa,
o'tkir uz YouTube ijtimoiy tarmog'i uchun ekranimizni ko'raveramiz akalar. Bugungi sana bilan shunday chiqamiz.